Aytib o'tganimizdek, koronavirusning O'zbekistonga kirib kelishi sababli mamlakatda ta'lim tizimida ham alohida tartiblar joriy etildi. 16-martdan e'tiboran barcha oliy ta'lim muassasalari, kollej va litseylar, maktab hamda maktabgacha ta'lim tashkilotlari uchun ta'til e'lon qilindi. Viloyatdan kelib Toshkentda tahsil olayotgan talabalar esa doimiy yashash joylariga kuzatilmoqda. Avia hamda temir yo'l chiptalari uchun 50%lik chegirmalar berilyapti ularga. O'quv muassasalari va talabalar turar joylarida maxsus dezinfeksiya ishlari boshlanmoqda. Bu haqda Azizaxon Ilyosxonova to'liqroq ma'lumot beradi. Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi Toshkentda joylashgan talabalar turar joylari 18-martga qadar, viloyatlardagi talabalar turar joylari esa 17-martga qadar faoliyat yuritishini xabar qilgandi. Bundan so'ng esa ular karantinga yopiladi. Shu munosabat bilan poytaxtimizda talabalar gavjum bo'lgan 5 ta hududda chiptalar sotuvi yo'lga qo'yildi. Biz mazkur holatni talabalar shaharchasida joylashgan ma'naviyat va ma'rifat markazi hamda 56-chi talabalar turar joyi misolida kuzatdik. Bu yerda oliy ta'lim muassasalari rektorlari va prorektorlardan tashqari mas'ul vazirlik vakillarini ham uchratdik. Butun Toshkent shahrida 90 ming nafar talaba tahsil oladi viloyatlardan kelib. Biz mana shu talabalarni o'z uylariga sog'-omon yetib olishlari, umuman tartibli ravishda sharoitlar yaratilgan holatda chiqib ketishlarini ta'minlash maqsadida imkoniyatlarni qidirdikda vazirliklar bizga yordam beryapti bu masalada. Masalan, transport vazirligi bilan bog'langan holda, ichki ishlar vazirligi, sog'liqni saqlash vazirligi bilan bog'langan holda talabalar eng ko'p yashaydigan hududlarimizda temir yo'l kassalari va avtobus kassalarini tashkil qilish. Avtobus kassalarini tashkil qilinganiki, yanada qulay bo'lish uchun har bir avtobusni o'zida kassasini tashkil qilib berishyapti transport vazirligi. Har bir hududga transport vazirligi rahmat, avtobusni biriktirib beramiz deyapti. Talabalarimiz masalan irrigatsiya institutini talabalar turar joyiga yoki Nizomiy nomli Toshkent davlat universitetini o'ziga Chilonzor metrosini o'zida tibbiyot akademiyasi shifokorlar shaharchasi tibbiyot akademiyasini o'zida hamda mana shu yoshlik shaharchasiga har bir hududga o'sha 12 ta viloyat bo'ladigan bo'lsa 12 ta viloyatga imkoniyat darajasida avtobusni olib kelib qandaydir navbat kutishlar yoki o'sha juda ham katta miqdordagi talabalar to'planib qolishini oldini olish maqsadida tashkil qilinyapti. Talabalar shaharchasining o'zida 3 ta obyektda chiptalar sotuvi yo'lga qo'yilgan. Bu yerda yoshlardan talabalik guvohnomasi hamda pasport nusxalarigina talab qilinyapti va temir yo'l chiptalari 50% chegirma bilan taqdim etilyapti. Yo'nalishlar kesimida kelayotgan avtobuslarga esa talabalar chiqqandan so'ng o'zlari joylashib olganlardan so'nggina chipta narxlarini to'lashyapti. Albatta bugun ertalabdan temir yo'lga bilet olish uchun keldik mana shu joyga va 50% skidka bilan bilet oldik. Endi ketishga taraddud ko'rmoqchimiz. Boshqa hududlardan poytaxtga kelgan talabalarni mamlakatimizning barcha nuqtalari, ya'ni 12 ta viloyat va Qoraqalpog'iston Respublikasiga kuzatish jarayonlari 19 martning peshin paytigacha amalga oshiriladi. Bu davr ichida esa talaba yoshlardan tartib bilan safar taraddudini ko'rishlari talab etiladi. Azizaxon Ilyosxon va Nodir Xolmatov, yoshlar.